assalomu alaykum kanalimiz a'zolari va futbolshuvar muxlislar videoyimizni qaynoq xabarlar bilan davom ettiramiz bugungi videoyimiz mavzui jenoning yangi bosh murabbiyi davidi o'yin haqida fikrlari va maqsadi haqida bo'ladi jeno bosh murabbiyi jamoaga ishonch bildirmoqda hamyurtimiz ko'p so'rayotgan jeno bosh murabbiyi davidi ballardini shessiyaga qarshi bahsda qozonilgan g'alaba haqida fikr bildirdi u jamoasining a seriyada qolish imkoniyatlari yuqori ekanligini aytdi biz uchun yaxshi kun bo'ldi men natijadan yuz foiz qoniqish hosil qildim va nimalarni o'zgartirish kerakligini ko'rib oldim futbolchilar ko'p vaziyatlarda to'p uchun kurashshga qo'rqishyapti butun jamoada tavakkal qilish ko'nikmasi yo'q ammo bu to'g'rilansa bo'ladigan kamchiliklar jeno men bilan avval ham 2 marta shartnoma imzolagan lekin men bu qo'ng'iroqni kutmagan edim bir necha yillardan beri murabbiylik qilmayotgan bo'lsamda yo'q deya olmadim chunki bu yerda yaxshi jamoa shakllanganini bilardim deydi murabbiy jeno yangi murabbiyining dastlabki transfer maqsadi ma'lum pallardini Milan futbolchisini chaqirmoqchi jeno klubining kichik transfer oynasidagi dastlabki transfer maqsadi ma'lum bo'ldi jurnalist va insayder nikola fikiraning yozishicha genoa klubi yangi bosh murabbiyi david ballardini eng avvalo jamoaning himoya chizig'ini kuchaytirmoqchi italiyalik mutaxassis jeno klub rahbariyatidan milan himoyachisi mato muzakoni sotib olishni so'ragan 30 yoshli himoyachi yanvar oyida geniyaliklar safiga kelib qo'shilishi kutilmoqda zakoning rastonerlar bilan amaldagi shartnomasi 2021 yilda yakuniga yetadi argentinalik himoyachi milanliklar ustozi stefano pioli bilan kelishmovchiligi sababli joriy mavsumda a seriada hali maydonga tushgani yo'q eslatib o'tamiz milan klubi argentinalik futbolchini 2017 yilda Villarrealdan 18 million yevroga -ge sotib olgandi